Svetofordan shunday kelganingizda masjidda turishadi akalarimiz. Mana qo'lni turishibdi. Xudo xolasa. Kelinaveradi. Hurmatli akalar, xudo xolasa. Hozir o'taman tova. O'tinni zo'rlardan chiqib ko'ring o'tinni. Pechka bor hamma. Hammasi pechka bor. Tagida maydasi yo'qmi o'shada? Yo bormi? O'rtacharog'i, ha, bunaqalar, ha? Ha. Bu ham pechka bor. Gap yo'q. Assalomu alaykum hurmatli akalar, do'stlar. Xudo xolasa bugun biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Do'rmonchi chorva bozorining yonida. Ha? Olamiz, olamiz, olamiz hammasini. Boshliq bu Mersmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, omonmisizlar? Necha pul bo'ldi endi bu Mers? Buni 700 kam bor. 1 million 700 kam bor. Shunga qo'yaverish kerak. Dastlabki qaytgacha? Dastlabki 20. Hozir buni sezoni bo'lyapti-da aka. 20 kilometr aka. 20 kilometrmi? Nimaga uzoqroq qo'yib qolsa, yo'l kirasini bersa tashlaysizmi? Ha, nariga shu Bo'pti, telefon nomerini ayting. Ya tushib bo'ldingiz endi. Telefon nomerini ayting. 97lik 97. 77 07 97lik 501 77 77 07 mana bu raqamlar. Gap yo'q, telefon qilinaveradi. Gap yo'q. Qayerda aka? Lekin u chekkadagi man keldim. U yer Bu kimdan ekan bu? Bu egasi. Egasi yo'q. Ha, buni ham sotilaveradi. Bu ham sotildi. Bilamisizlar yo? Bu egasdir. Ha? Bu ham bizdan. Bilamasizlar? Necha pul bo'ldi bu endi? Bu ham shunaqa narx. Kelishiladi bu ham. Bu ham 1 million 700. Ha, dastlabkisiga qarab kelishilaveradi. Xudo xolasa yaxshi holatda ekan. O'tinni endi nima desam endi o'tinni jam maqtab o'tirmaymiz. O'tinni holati yaxshi o'zi ko'rinib turibdi. Telefon qilinaveradi akalar. Bu nomer o'sha nomerga qilaversinmi? Yo'q. Mana nomer. 415 415 18 18 aka, yo bular boshqa odamlarning nomeri. Ha, boshqa odamlar nomeri. Ha, o uni o'zini nomeri, u tomondagi. Ha, mana Ha, ana 415 18 97 lik 415 18 18 raqamlari ekan mana shu. Xohlaganingiz qaysi bir ma'qul kelgan bo'lsa o'shanga telefon qiling. Gap yo'q lekin. Ana akalar, u orqalargacha ko'rsatib olyapman sizlarga. Ideal o'ta. Cho'tki. Andijongacha olib borib beramiz bola. Andijongacha boradimi? Andijon, Marg'ilon, Quva, Qumtepa hamma yoqqa. Toshkentga ham aytaveradi. Toshkentga ham haydayveradi, ha? Toshkentga ham bilmadim. Ya endi, yo moshina yarasa bo'ldi, Moshinasi perevalda qizib yaraydi. ketmasa bo'ldi. Ko'proq zakaz chiqib qolsa, kattaroq moshina jo'nataveraverasizlar-da. To'g'rimi? Nomeri mana aka 97 417 95 00. 97 lik 417 95 00 ekan. Oo. Bu kimdan boshliq? Necha pul bo'lyapti aka bu? 1 million 200. 1 million 200. Kam bormi axir? Kelishaveramiz. Ha? Kelishiladi, ha? Alloh rozi bo'lsin sizlardan. 90. 90lik 301 301 38 36. 38 36 ga akamizga telefon qilaverasizlar mana. O'tinlarning holati yaxshi xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar. Hammalari ham bu sifatli o'tin. Tayyor pechka bor ekanda, ha bu? Ha? Bo'lingan, xizmati yo'q. Xizmati yo'q. O'rik o'tin. Ichida marg'ilon pechkaga, kattaroq pechkaga ham tushaveradi bu. Gap yo'q. Tagi usti bir xilmi aka? Bir tub o'rikda aka bu. Ha, bir tub o'rik maydalangan. Ham bor. Ha, tagida nimasi ham bor. Ha, maydaroq. Bir xilda. Bo'ldi, tushunarli. Mana shunaqa so'raganlarga zo'r variant lekin. Telefon nomerini olib qo'ya bir yo'la. 93lik 079 06 95 ga telefon qilaverasizlar xudo xolasa. Dehqonchilik. Gap yo'q. O'tinlar holati zo'r. Cho'tik holatda. Ey boshliq, yaxshimisizlar? Porter o'tinni ko'rsating. Porter. Vahshiy dahshat aka, pakarzi, ha? Qayerdan topib kelyapsizlar? Buni katta o'riklarni. Qo'rg'onda eng katta o'riklar. Ha. Ancha yil yashab qo'ygan bular, ha? Gap yo'q lekin. Cho'tik holatda. O'rik o'tinni topi zo'r bo'ladi-da. Zo'r bo'ladi. Dastagi xizmatlari bor akamizda, xudo xolasa. Ko'proq olaman deganlarga mana shu Porter ham zo'r variant bo'ladi. Telefon qilaveradi xudo xolasa. Narigi tomonga o'ting, ko'rsatib qo'ygan nomerim bor. Qaysi tomonda? U tomondami? Nomeringiz 33lik 332 0090 ekan akamiz raqamlari. Telefon qilaverasizlar, lekin o'tinlar чёткий holatda. Tavsiya qilib qolamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Boshli kimdan bu? Meniki. Mana shu boshliq. Ye, bu akamniki. Bo'lmay ketyapti. Chiroyli obzorcha qilib bering. Akamniki вообще удар, ha? Obrazga kiraveraylik. O'zingiz gapirasizmi aka? Va boshliq. Haligi Porterdagi. Sotdingizmi axir? Ha, sotildi. Ha. Forte bor edi, to'lla. Sotish kerak-da. Hurmatli ukalar. O Mersda ekan. Zo'r chiqadi lekin. Klient tez qo'yga. Ha, ha, ha. Nomer mana ekan sizga boshliq. Ana shu, ana shu. 97lik 555 55 50 50 09. Talab to'yligidan adashib ketyapti. Gap yo'q. O'zingiz olib qo'yaymi bitta? Ha, yo'q, Yo'q. Qo'ying o'zini. Aka turing aka, odam bo'lgani boshqada baribir aka. Sotib boshqa. Odam bo'lsa ishonarli bo'ladi aka, hamma ko'radi aka. Ya. Turing aka, o'zingiz turing. Arzon o'tin deb qo'yib yuboravering. Tekin emasmi axir? 1 million 600 ming aka, kami bor aka. Arzon ekansizlar, a? 100 ming 100 ming arzon berasizlar. 14 bo'lishi. Qo'yavering. Ha? 14 bo'lishi. Olib beraveramiz 20 kilometrgacha. Ya, qarang. Quruq ekan, ha, lekin, ha? Chala so'yilgan tovuq bular hammasi. Gap yo'q. Siznikichi? Bular nomer qaysi edi sizniki? Narigi. Ya, telefon nomeri. Ana, ana. Hali oldim ha buni? Bo'ldi. Ularni olib kelib. O, narigi Damaslar qancha ekan? Damasdagilar 500 mingga beryapti, 600 ming bor. O'sha ham bitta ko'rsatib keling. Bitta katalog bosilgan. Ha? 600 ming? 600 ming kam bor. ekan. Telefon nomer bormi? Bor aka. Aytingchi qani. 88 88lik 241 741 741 0305. 0305. Bular ham shu hammasi bir xilmi, Damaslarni ham har xilmi? Hurmatli akalar, telefon qilaverasizlar, o'tinlar serob. Чёткий holatda. Yo'nalish bo'ylab kelinaveradi. Qani? Qancha bo'ldi aka bu? 700 ming 700 ming? Kami bor endi. Damas. Deyarli tana hisob. Tana hisobi. a? Adir shet uloq boshi. Bo'pti, nomerni aytib qo'ying aka. 91 91lik 142 142 11 11 39. telefon qilaverasizlar. Evet.